Teshuv kulcha. Блять. Amdi quli, nima deyapsan o'zingdan o'zing, nima deyapsan? Ha, am quli. Bo'lmasin, zarang aytib qo'y. Pul berardim. Zormanmi seni pulingga? Nima o'qimaysiz, opa? O'qishim kerak. Есть знакомый Kubolok keling. Rostdanmi? Unaqa xursand qilmang, rostdanmi? Butun umr duo qilib o'tib ketardim men. Qulingiz bo'lib ketardim ishoning. Pravo bo'lsam. Ya, ya, ya. Haliyam bormisiz? Nima bo'lay, yo'q bo'laymi? Qo'taq qo'taq so'rishga o'qi. Qani edi, qani endi bitta qo'taq so'raganimga menga birov prava berib qo'ysa. Kerak bo'lsa 10 kun qo'tag'ini so'rab berardim. Afsuski, iloji yo'q ekanda. Да, я потом напишу. Хорошо. Borman, yaxshimisan? E, Yasmina qizim, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Можно стать вашей собакой, госпожа? Стань. Стань моей собакой. А ну-ка, гав, гав, гав qilingchi. Гав, гав, гав qilingchi. Вроде бы yarashadi, вроде бы yarashmaydi. Shu tushunmayman-da shu. Yarashdimi, yarashmadimi? Beraman, olib beraman. Eh, ammam yemaysanmi? Qayerdan olib berasan sen? Amizi Behruz yalaydi ekan. Yalasin. Beradi prava qo'taqxo'r degan. Так, прикажете погавкать, конечно. Ну-ка, сделай. Так, meni qo'shing. Pravani borib gaplashamiz. Oy, rahmat, rahmat. Блять, mo qaranglar, shuncha oydan beri prava ololmay yuribman. Bitta kishi, bitta erkak, блять, kelib menga yordam beraman demayatgandi prava olishga. Блять, bo'ldi, prava olib bersanglar ham so'rab beraman desam, уже все, hammani tanishlari bor. У всех есть знакомые. Birpasda нашлись, блядь, знакомые. Prava olib bergani. Tavba qildim. E. Shuncha oydan beri qayerda edinglar? Salomat, salom. Endi bildim-ku, hechamda qo'ysangizchi. Effektni olib, иди нахуй. Привет, привет. So'rash kerak emas menga. Yo'q, siz aytmayapman, aka, monolarda aytyapman-da. Siz и так undan oldin aytdingiz-u, tanishim bor deb. Uni men keyin aytdim-u. Men endi eshitdim rostdan. Ha ha ha, rostda. Mebel. Siz agar meni xotiram joyida emas deyotgan bo'lsangiz, bu qiz esdan chiqib ketadi deyotgan bo'lsangiz, adashasiz. Я помню, siz kelib olib Aravanskayada menga nimani taklif qilganingizni. Давай chiqing, bir narsalar, bir narsalar qilib kelamiz, bir narsalar qilib kelamiz deganingizni я все помню. Так что unutib yuborgan deb o'ylaysiz, adashasiz. Meni память im bu temalarda пиздец yaxshi. Так что kecha так Barbie bo'lib qolgandingiz, бля, opa. Kecha. Опухшие глаза почему? Почему опухшие? Где? Qani? Это эффект. Вы чего? Это специальный такой эффект. Nima bor u? Кореянки же любят Мэрона bo'yab yurishdi bunday qilib. И effekt chiqib qolgan. У меня этого нету, но новый эффект mana qo'limga chiqib qolyapti, видите? Запал. Rostdan bular o'ylaydida, esdan chiqib qoladi buni debchi. Qayerga yo'qolib qoldingiz? Javob bermaysizmi endi? Sizga tushdimi? Ko'rsatchi. Yasmina, квартплата qanday отрабатывать qilyapsan? Похуй emasmi? Nima o'rnimga отрабатывать qilib berasanmi? Qilib berasanmi? Eplagan eplasin. Uxlab turdingizmi? Yo'q, e, ko'chada edim, целый день ko'chada edim. Tel bo'lib qoldi, aha, tel bo'lib qoldi. Bo'ldi. Gaplasha oling telefoningizdan. Tel bo'lib qoldi, lekin именно bu akani gapirganimni qayerdandir bilib qoldi. Qayerlisiz? Qirg'iziston. Endi kirdim men. Oldingizmi права? Yo'q, olganim yo'q. Salom, chiroyli, salom. Yasmina, красивое имя, спасибо. Jonim sog'-ku-de. Конечно. Yo'q, degdingizmi sekaga? Nima yana deyishim kerak? Meni amim nima, проходной двор mi? To'g'ri kelgan, kirib ketavergani. Ko'chada qolgan, unaqa dema. Иди нахуй. Ko'zingiz chiroyli ekan, rahmat. Qani, siz gapiring dedi, shunda kirdim. Именно sizga aytayotganimni qayerdan bildingiz? Hozir baribir so'kintirishadi. Yasminami ismingizda? Yasmina. Yasmina opa, nima buncha asalsiz? Voy dod! Amim soqib ketadi hozir, unaqa erkalatmanglar. Tим более issiqda kunida. Да, erkalab yuboraman hozir. Yo'lini topaman, topolmagan a двор ni. Yo'lini topolmaydi ham. Ancha munchasiga emas yo'lini topish. Men sizlardan so'radim. Mo chachimni hozir bunday yayib olib o'tirganim yaxshimidi yo mana yarashib turibdimi? Нормально? Или yayib olaymi? Kushimga bordingizmi? Qayer u? Keling mehmonga Qozog'istonga, o'zim kutib olaman, bo'ldi. Bilet olib bering. Полный гостиница mni оплачивать qilib qo'ying. Ovqat povqatlarimga, шмотка larimga pul tashlab qo'ying. Keyin boraman. Tirnog'ni kimga qildiryapsiz, ledi? Tirnog'imni Insta salonida qildiryapman. Futbolkani yechib yuboramanmi? Нет, nima, собери совсем. Полностью собрать? Qoshingizni qayerda chizdirgansiz? Go'zal opadan nechi pul?